Marjon kelin, kirlarimni yuvdingizmi? Mani ismim Maftuna-ku. E, akam oladigan qizlar bo'lardi Marjona degan. Eslavoribman. Pok yursak, pokli uchraydi deyishardi. Akam shuncha yurib, sizdek pokizaga uchradilar. Akiz qasam ichgandilar-ku. Akam ham aytadur, ham qaytadur. Akam, akam jon. Hammasini uy manzillari bilan aytasiz. 96 varot to'lmagan bo'lsa, olib chiqing, yozamiz. Поехали. Man to'g'risi vijdonim qiynalyapti, jonim jigarim akam. 2 hafta sizniki bo'ladi. Madi, 97-yil, massajistka. Lobar degan qizni guldek hayotini akam barbod qilganlar. Nima? E, bu gapiraveradi, jim, jim. Hali bilmaydilarmi akam fotihalar qaytganini? O'tgan ishga salovat, uydan ketadi halovat. Kelmay o'zingizni bosing. O'char, kelasi iflos. So'yaman! Hozir 5 minutda kelarkanlar. O'ldiraman, iflos. Aka yemoqni qusmog'i bor, o'ylab qadam bosish kerak edi. Akam, qaranglar!